Salam aleykum. Sotildim aka. Sotildimi? 39.5. 39.5 yil necha edi? 2009. Yaxshi kuni bo'lsa. 2009. 39.5. Salam aleykum. Sotildimi aka? Sotildim. Qancha ketdi aka? 37.5. 37.5 yil necha edi? 2005. Yaxshi kuni bo'lsa. 2005 yilda ishlab chiqdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sotildimi aka? Yo'q, sotilmadi, deyishyapti. Hop, endi chiqdim aka. Yo'q, tushmadim. Hop, bu yerdan chiqdim deb o'xshaydi. Bilmadim, ko'rmadim. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q. Qanchadan qaytdi? 45 dan. Yil necha edi? 45 dan qaytdi. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildimi? Qaytdimi? Qaytdi. Assalomu alaykum. Sotildimi? Qanchaga ketdi aka? 83.5. 83.5 yil necha edi? 18. 18 yaxshi kunda keldingizlar aka. 18. 83.5. Qancha yil ekan? 10 so'm so'ra. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 88. Yil necha edi? 15. Yaxshi kunda keldingizlar. 15. Sotildi ham qoldi. Vazi gram var 06. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qanchaga ketdi? 9 yil necha edi? 81. 81 yaxshi kunda keldingizlar aka. 7 chiqasiz aka mana. Orqa tomon paralarni ko'rib turibsiz. Assalomu alaykum. Qanchaga ketdi aka? 62.5. Yil necha edi? 14. 14 yaxshi kunda keldingizlar. 62.5 yil ketdi avtomashina. Qarasam kraskalari toza Matiz. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 36.5 2010. Yaxshi kunda keldingizlar. 2010 36.5. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qanchaga ketdi? 7 yil necha edi? 13. Yaxshi kunda keldingizlar. 37 million 13 yilda ishlab chiqarilgan. Mana yana 01. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qanchaga ketdi? Qancha? 14. Yil necha edi? 74. Yaxshi kunda keldingizlar aka, 74 yil. 14 millionga. Qani bordi? Nexia 1. Metalka svetda, so'rab turam, sotildimi. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qanchaga ketdi? 49 millionga ketdi. Assalomu alaykum, sotildimi aka. Qanchaga ketdi? 53ga. 53ga yil necha edi? 2013. Yaxshi kunda keldingiz. 2013. 53 millionga. Assalomu alaykum. Sotildimi aka. Qanchaga ketdi? 120ga berdi. 120 ga yil necha edi? 20. Yaxshi kunda keldingiz aka. Ha, hamma narsasi tayyor. Yesta paralari bilan. Mana bir. Assalomu alaykum, sotildimi aka. Qanchaga ketdi? 20. Yil necha edi? 83. Yaxshi kunda keldingiz. 83 yil. 20 million. Bayda, nishon bor. O'zingiz. Assalomu alaykum, sotildimi? Yo'q, yo'q. Qaytdimi? Qaytdimi? Qaytdi. Kechirib aytdim. So'ramadim qanchadan qaytdingiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 38. Yil necha edi? 10. Yaxshi kunda keldingiz. 2010 38 millionga. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qancha ketdi? Qancha ketdi? Yil necha? 20. 123 millionga. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qancha ketdi? Qancha? 50. Yil necha edi? 2005. Yaxshi kunda keldingizlar. 50 millionga 2005 yilda ishlab chiqarilgan.
Kobultlar, undan Nexia 2 bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka, sotildimi aka? Sotildimi? Qaytgan adashmas. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qanchaga ketdi? 49 ketdi, 10 yil o'ka. Yaxshi kunlaringiz aka, buyursan. 49, kechiring. Assalomu alaykum, sotildimi ekan aka? Sotildimi ekan, qanchaga ketdi? 28 yil nechidi? Yaxshi kunlaringizda. Mana Espera. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? Yil nechidi? 97. Yaxshi kunlaringizda. 97, 28. Aka sotildimi ekan? Qanchaga ketdi aka? 75 300. Yil nechidi? 14. Yaxshi kunlaringiz. Qanchaga ketdi aka? 40 million. 40 million. Yil nechidi? 10. Yaxshi kunlaringiz. Assalomu alaykum, sotildimi? Sotildi. Qanchaga ketdi? 52. Yaxshi kunlaringiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? Qaytdi, qaytdi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi? Qanchaga ketdi? 102ga. 102 yil nechidi? 19. 19, 102 millionga. Bol qancha ketdi? Assalomu alaykum. Qancha ketdi aka? 98. Yilni qancha? 95. 95 million ketdi. Barakasini bersin. 95 million. 18-yilda. Assalomu alaykum. Sotildimi ekan aka? Ha? Qanchaga ketdi? 50. 52 yil nechidi? 14. Barakasini bersin aka, yaxshi. 14. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi aka? 90. 90 ya. Tagib oldi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Ha? Qanchaga ketdi aka? 41. 41 yil nechidi? 16. Barakasini bersin. Nissan avtomashinasi 01 ekan. Asosan Toshkent. Assalomu alaykum. Sotildimi ekan aka? Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 150. Yil nechidi? 78. 2008 yil. Barakasini bersin aka. Nissan. Mana Nexia sotildimi aka? Assalomu alaykum, sotildimi ekan aka? Qaytdimi? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 50 million. 50 million, yil nechidi? 9. 9 mi? Barakasini bersin. Assalomu alaykum, sotildimi aka? 9. Mana yana Nexia. Sotildimi, qaytdimi? Hozir so'ra bilamiz. Assalomu alaykum, sotildimi va qanchaga ketdi? 55. 55 yil nechidi? 90. Barakasini ber. 2009 yilda ishlab chiqardi. Baba. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qanchaga ketdi? 86. Yil nechidi? 2021. Assalomu alaykum, sotildimi aka, qanchaga ketdi? 11.5. Yil nechidi? 76. 76, buyursin aka. 11.5, 76 yil. Hop, sotildimi aka. Assalomu alaykum, sotildimi ekan aka? To'g'ri qildingiz. Qanchaga ketdi? 33 millionga. Mana Nexia so'raymiz. Assalomu alaykum, sotildimi ekan aka, qanchaga ketdi?
Necha? 38 yil necha edi? 2008 buyursin aka. Ha? Nexia. Nexia ikki topildimi? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qancha ketdi? 48 yil necha edi? 2009 buyursin aka. Assalomu alaykum, sotildimi aka? 45 yil. Yil necha edi? Buyursin. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotildimi? 100. 100. Yil necha edi? 20. 20. Buyursin aka. 110 million. 110 million. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qaytdimi? Qanchadan qaytdi aka? Savdo bo'lmadimi? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi aka? Qancha ketdi aka? 63. 63. Yil necha edi? 2017. 2017, buyursin aka. Shunda gapingizni. Labo, Damas labo qilingan variant. Sotildimi aka, qaytdimi aka? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qancha ketdi? Sotilmadimi, qaytdimi? 64 dan 60 dan qaytdi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Yo'q, sotilmadi, haydab ko'rilyapti. Haydab ko'rilyapti ekan, ola endi sotilishni yotdi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qaytdi aka. Cobalt sotildimi, qaytdimi so'rab bilamiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qaytgan va rasman. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 41 ga. Yil necha edi? 2000-chi yil. Buyursin aka. Zipplin 06. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi? Qanchaga ketdi? 24 ga. Yil necha edi? 90. 90-chi yil. Buyursin aka. Olti. Orqa tomonlaridan ko'rinishi. Katta avtomashinalar ham chiqishni boshladi. Sotildimi yo'qmi? So'rab turamiz. Orlandi. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi? Yo'q, sotilmadi. Qaytdi avtomashina. Kia. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi? Yo'q, qaytdi avtomashina. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Yo'q. Qaytdimi? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Yo'q. Qaytdimi? Sotildimi, qaytdimi so'raymiz. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Ha. Qanchaga ketdi? 66. 66, yil necha edi? 18 buyursin aka, yaxshi kuningizda. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka, sotildimi? Yo'q, sotilmadi, qaytdi. Sotildimi aka? Qanchaga ketdi? 100 ga. Yil necha edi? 18 buyursin aka. Mana katta avtomashinalar ham sotilib. Nomor 6. Assalomu alaykum, sotildimi va? Assalomu alaykum, sotildimi aka? Qaytgan. Telefonim kerak. Keltiraylik. Assalomu alaykum, sotildimi aka? Sotildimi aka? Xullas azizlar, bugun sizlar bilan 30-may holatda sotilgan avtomashina narxlari bilan tanishib o'tdik. Shuning bilan bugunga videolarimiz o'zining nihoyasiga yetdi. Agarda videomiz sizlarga yoqayotgan bo'lsa, like bosib qo'yishlaringizni iltimos qilib qolgan bo'lardik. Xayr, sog' bo'ling.